o'tlamani ham chiqish kirishli ahvoli bir ahvoli deb ham yo'la. Tagiga setkalarni takpolojna qilgansiz. 12 tali armaturadan 25 razmerda karkas yasab qo'yib qildi. Hammasini 30 santimetrda suv yig'ilib qolishi kerak emas. Buni ham bir aniq qilish kerak. Moy qanchaga yetadigan moyingiz bor? Hozir mana 2 litr moyimiz bor. Akkumulyator yetarli, a? Akkumulyator yetarli. Hozir bitta qismi qilinyapti-da. Hozir sho'tir ustaveling davomi, mantiqiy davomi Mamutgacha qilinadi birinchi bosqichda. Keyingi bosqich bu Amur Temurgacha bo'lgan bosqich bo'ladi. 1,5 kilometrlik yo'l. Mana shu hozir BRT bo'ladi. Bu yerda hozir ikkita palasa ko'ryapsizmi? Ikkita palasa qo'yapti-da, Ro'shan aka.